Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Ukraina qo'shinlari Avdiivkadan chekindi. Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Aleksandr Sirskiy Donetsk viloyatining Avdiivka shahridan Ukraina qo'shinlarini olib chiqishni ma'lum qildi. Avdiivka atrofida yuzaga kelgan tezkor vaziyatdan kelib chiqib, qurshovga tushmaslik, harbiy xizmatchilarning hayoti va sog'lig'ini saqlab qolish uchun men bo'linmamizning shahardan olib chiqib, mudofaga yanada qulayroq joylashishga o'tishga qaror qildim, deb yozadi Sirskiy. Uning aytishicha, ukrainlik harbiylar o'z burchini munosib bajargan va Rossiya armiyasiga ishonch kuchi va texnikada katta yo'qotishlar olib kelgan. Harbiy xizmatchilarning hayoti eng oliy qadriyatdir. Biz baribir Avdiivkani qaytaramiz, deb qo'shimcha qilgan Sirskiy. Tavriya qurolli kuchlari guruhi qo'mondoni Aleksandr Tarnaskiy ham Ukraina qo'shinlari oldindan tayyorlangan pozitsiyalarga olib chiqishini e'lon qildi. Dushman o'z askarlarining jasadlari ustida doimiy bombardimon ostida 10 dan 1 ustunlik bilan oldinga o'tayotgan bir vaziyatda bu yagona to'g'ri qaror, deb yozadi Tarnaskiy. Ma'lumot uchun Donetskdan 15 km uzoqlikdagi jangovar harakatlardan oldin 30 mingdan kam odam istiqomat qilgan Avdiivka shahri uchun janglar bir necha oy davom etdi. Rossiya armiyasi Avdiivkaga 2023 yil oktyabr oyida faol hujum boshlangan. 2024 yil 15 fevralda rus qo'shinlari Avdiivkaning asosiy kirish qismini egallab olgan.